Assalomu alaykum obunachilar, sizlar bilan men. Bugun Minecraftda bombalar portlatamiz. Tekshmir. Mana. Maydan bomba. Buni olamiz. Biz katta bomba yashaymiz bugun. Katta joydan. Mana shunaqa kattaligida. Endi qayoqqachaligini belgilaymiz. Tepaligidan xo'sh. Mana shuncha. Obunachilar shuncha harakat uchun obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Orqa fonda oilalar televizor ko'rayotgan, e'tibor bermanglar. Mana. Xo'sh. Mana purtardan pum. Kamavinga kamao, Vini Junior, Kylian Mbappe, Mbappe, Jude Bellingham, Bellingham. Obunachilar, agar 12 yanvar kuni El Clasico'da kim yutadi deb o'ylaysizlar? Agar Real Madrid yutadi deb o'ylasanglar, obuna bo'lasizlar. Barsa yutadi desanglar, like bosasizlar. Mana kim qaysi klub ekan tekshiramiz. Men obuna, chunki Real Madridman. Sizlar bitta rep desam, sizlar bitta. Real Madrid, let's go. Futbol klublari ichida nomer 1. G'alaba uchun kerak emas, kira oladi. Doim yuqori daraja, yuqori temp, Benzemadan tortib Toni Kroos hozirgacha Real Madrid haqiqiy futbol ko'rsatadi. Barsa bilan El Clasico doim uraveradi. Doim yutadi. Real Madridga doim достойный bolalar qiladi. Balet, Madrid yoki Barsa, kommentga yozib ket. Kommentga yozib ket. Men Real Madridni fanatiman. Kommentda yana so'kmanglar. Qadabada, qadabada. Menga yoqadigan klub Real Madrid. Chunki xullas menga qaysi klublar yoqadi aytib chiqaman. Manchester City, chunki Husanov bor, Real Madrid, Kamavinga bor. Uzr obunachilar, hop, pauza. Ha, bo'ldi obunachilar. Yana. Ha, bo'ldi obunachilar. Real Madrid bo'lsa obuna bo'lasizlar, Barsa bo'lsa like bosasizlar. Mana. Xo'sh, mana mana pixda. Kamavinga. Mana. Xo'sh, Instagramda xabar qil. Mana. Xo'sh, iltimos obunachilar 200 ta like va 50 ta подписчик bo'lishiga ozgina qoldi. Iltimos like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Qanday keyin sizlarga shunaqa gapirib video qilishni o'rgataman. Iltimos like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. 200 ta like ga ozgina qoldi va 50 ta подписчик ka ham ozgina qoldi. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'sh. Kamavinga Kamao, Vini Junior, Kylian Mbappe, Mbappe, Jude Bellingham, Overland Bellingham, Valverde Federico, Arda Güler, Luis Rodrigo, Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid. Xo'sh, mana, mana. Obunachilar, sizlarga savolda ukam bilan ukam bilan gapirib video qilsinmi? Ha, kommentga yozinglar. Agar hamma mayli desa, ukam ham videoda gapiradi. Xo'sh. gapiradi. Agar yo'q desanglar gapirmaydi videoda. Xo'sh, mana bombalarni qurib chiqamiz. Keyin mana qo'yib chiqdik. Hozir obunachilar bo'ldi. Xo'sh, mana Matxuslar Rivaldo. Obunachilar kim dilish o'ynaydi? Birga bir men bilan. Unaqa nomi Abdurahmon deb yozmoqchi edim. Abdurah deb yozildi, bo'ldi. Shuning uchun kim akkauntimning nomi? Profilim. Kim men bilan o'ynaydi birga bir. Dream Live'da bir marta Real Madrid yutganini to'rinolga rasmi ham bor. O'shanda şeylar qo'yaman rasmini. Video olmaganini bir rasm qo'ydim. Kamavinga Kamao, Vini Junior Nio, Mbappe Mbappe, Bellingham Bellingham, Valverde Bellingham, Valverde Frederico, Anta Kula Kula, Rodi Rodrigo, Hala Madrid, Madrid. Mana dur. Obunachilar, ishlardan bitta obunachilar, iltimos. Men YouTube'dan ketyapman. Keyingi yillarda qaytaman deganim. Muzikka muzik qaytdimi mana? Video qilyapman. Muzikka muzik. Sizlar ham muzik bo'linglar, iltimos like bosib obuna bo'lib. Mana. Bugundan keyin meni videomni ko'rib turib like bosib obuna bo'lmasdan chiqib ketganlarni chiqib ketma. Xullas, meni videomni ko'rib like bosmaganlarni betiga Spiderman to'rini o'tib ketsin. Xo'sh, mana yangi video qo'ydim. Har kuni kechqurun sizlarga video qo'yapman. O'shaning uchun kechqurun uxlamasdan video qo'yganimga obuna bo'lib like bosinglar. Har doim narsalar qidiryapman. Xo'sh, mana ukam yonimda edi, o'shaning uchun ayamning oldiga ketdi. Hozir stop. Xo'sh, mana. Stop, stop. Dı-dı-dın dın dın. Xo'sh, mana ichiga uyqu olsam. Obunachilar, agar sizlarga yaqinda yana bitta zo'r video qilaman. Hashamatli, chiroyli uy qurish haqida. Mana kech tushyapti. Kech bo'lsin, ertalab baribir men quraman. Oxirgacha quraman. Obunachilar, shularni zeriktirib qo'ymay, yarmini qurib bo'lgandan keyin yoqaman videoni. Obunachilar, mana yarmini qurib oldim. Iltimos kommentga yozib ketinglar. Agar ha desanglar, mayli desanglar, ukaman nima deydi, videoda gapiradi. Va ustidan kulinglar. 4 yosh ukam. Stop. Ha, bo'ldi. Uzr. Obunachilar, hozir yarmini qurib bo'lay, yana ko'rsataman. Bo'pti. Uzr. Masalan, uzr. Obunachilar, mana Mana qurib oldim. Hamma joyini endi mana qurib olsam bo'ladi. Mana. Keyin portlatamiz bularni hammasini. И zombini bolasi qanday yonmayapti? Obunachilar, mana triqot. Mana shuncha tentini qo'yib oldik. Bombalarni endi hammasini portlatamiz. Bunlar. Давай. Obunachilar shu go'zallikka baho berib obuna bo'lib qo'yamiz. Qaranglar, tursin. Obunachilar, telefonim ham qotib qoldi, hop, bas bermayapti. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Ha, javob bermay. Yo'q. Obunachilar otib yubordi. Xo'sh, Minecraft o'tib yubordi. Bo'pti, hammaga xayr. Shuncha qilgan mehnatimizga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Yana bitta narsa eshiklardan chiqmasin. Ukam videoda gapirsin yoki yo'qmi? Hammaga xayr, bo'pti.